السلام عليكم، عزيزي التشتر. بكون يعني تليفون صوت ايوه بارشن، تليفون دو كوين يكين لي تليفون نحلى جدا خم عشاء بيكين سلار جاخم في جس فاتو داش حركة خلامس نوت تو قزلا باريكين 220 مين دي ابتو نحلارنا اس اون لا باريكين 220 مين دي 256 جيجا بايت خاطر لا جدا خم عشاء Note 10 var ekan 256 GB 330 000 deyapti. Note 10 Plus'lar ise 256 GB 330 000 deyapti. S10 Plus olmaydi. Qolgan telefonlar narxini rost so'ramaydi, chunki bizlarga kerakli telefonlar bitaman deydi, ya'ni Galaxy S20, S20 Ultra. S20 Ultra'ni qizil rangisi bor ekan, 590 000 bon deyapti. Yani Note 20 Ultra 256 GB 750 000, 730 000 qilib beraman dedi. Bu tomonda Galaxy A31 bor ekan, 113 000 dan ekan. A51 esa 200 000 won deb aytyapti. Bu tomonda iPhone telefonlarimiz ham bor, narxlari unchalik qimmat emas. iPhone XS bor ekan, 64 GB. Bu tomonda 256 GB bor ekan, 380 000. iPhone 11 Pro Max 256 GB, 880 000. Bulardan qaysilarni, iPhone XS'larni ko'rdik, batareya holi 88%. Adashmasam narxlari ham juda ham qimmat emas. Koreyada yashovchi yurtdoshlarimiz bemalol kelib ko'rishlari mumkin. Agar bitta qiziqsalaringiz, telefon olish istagida bo'lgan yurtdoshlar uchun kommentariyat o'tishlarini bildirsa, telefon manzil, telefon do'kon manzilini ham yozib qo'yaman. Bemalol bu shaxsga kelib murojaat qilishlaringiz mumkin.